Hammaga o'rtoqlar, otasiga mashina sovg'a qilgan insonlarni ko'rib meni havasim kelardi. Endi arzimagan bo'lsa ham, imkoniyatdan kelib chiqib, otam uchun, просто ko'chaga chiqib kelishlari uchun mashina oldim. Endi dadam результат larini bilamiz endi. Ketdik. Savlat to'kib yurgan uyimda, surati bor turgan bo'yimda, bir o'ynasin xursand to'yimda. Otamni bir quchoqlab qo'yay, dunyo ishin bir chetga surib, borligida Otajonim, o'zimni otam, otam, otam. Ota, siz qarang, sizga yoqdimi shu? Otamni bir quchoqlab Yaxshi. qo'yay. Menga olib keldi. Ha, sizga olaman-da. Kunga olaman. Otajonim, endi o'rtalarga chiqib maqtanasiz endi. Mana meni ham mashinam bor, велик haydamayman endi deysiz, ota. Rahmat. Aying bozorga olib borib chiqargan bo'libman. Ha, bozorga ham olib chiqasiz. Ota, bu hali boshlanishi. Inshaalloh, o'rtalar, shu oyda oxirigacha 800 mingtagacha siz otamni umriga yuboramiz. Поддержка larni ayamanglar. Endi inshaalloh Malibu ham sovg'a qilamiz. Inshaalloh, men qo'limdan kelgani mana shu bo'ldi. Dadam o'sha o'tiryaptilar mana o'sha. Hop, tabriklaymiz, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Vo, vo, ana vo, tabrik, tabrik. Otamni, otamni, suyangan tog'im, ishongan bog'im, ota.